Salomlar channel kanalida Marlon Shanti agriculture do'konimizda yana bitta yangi video olyapmiz ekan. Hozirda bu 17-15 ot kuchli 360 gradusga buriladigan motoboylarda arzon narxlarga tushirib qo'yganmiz. Hozir narxlar to'liq tushuntirib o'tib ketamiz. Buni sizlar kanalimizga like bosasizlar, obuna bo'lsizlar va kommentariyaga yozib omad so'zini yozsalaring. Albatta aytiladigan narxlar kami bor va bonuslari ham bor ekan. Unda birinchi o'rinda 17 ot kuchli 360 gradusga buriladigan benzinli motorlarni tanishtirib ketamiz. Akkumulyatorlari 12 vatli eng katta gelli akkumulyatordan joylashgan bo'ladi. Damas'da akkumulyatordan bo'ladi ekan. Balonlari 612 Cherokee qalin balonda joylashgan bo'ladi ekan. Korobkalari katta korobkadan joylashgan, ko'rishingiz mumkin o'zlaring ham. Korobkalar ancha qalin. Buni chap tomonga solsang chapga, o'ng tomonga olsang o'ngga buriladigan xususiyatga ega ekanlar. Vozdixlari maslinli vozdixdan joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Vozdixlari ham katta vozdixdan bo'ladi. Dedim, vozdixda eng afzal tomoni ekanlar. Vozdixdan masli bo'lib ko'rsating, ichiga chang yoki boshqa qurumlar o'tmaydi ekanlar. Ya'ni yana motorda ovozini ham ancha pasaytirib beradi. Ya'ni shovqinli bo'lmaydi ekanlar. Buni mahsulotimiz 192 ko'rishingiz mumkin. 192 motoblok bo'ladi, ya'ni 17 ot kuchli kental firmasining motoblogi. Oldinga ikkita, orqaga bitta skorsa bilan joylashgan ekanlar. Narxi hozirda vodiy bo'ylab sekin holatda 8 million 500 ming so'mga beryapmiz ekanlar. Vohaga ham dastakor va kelishgan holatda ekanlar. Keyingisi 15 ot kuchli sadadentli 360 gradusli motoblogimiz bo'ladi ekan. Ko'rishingiz mumkin, bu 190F. Bu ham Kentar firmasiga tegishli. Bu 190, ya'ni 15 ot kuchli bo'ladi. Vozdixlari maslinli ekanlar. Balonlari Cherokee 612 qalin balonda joylashgan ekanlar. Bunda ham oldinga ikkita, orqaga bitta skorsan mavjud. Buni ham o'ngga bosang o'ngga, chapga bosang chapga burilish xususiyatiga ega ekanlar. Buni ham korobkaga ko'rishingiz mumkin. Ancha katta qilib ishlangan ekanlar. Buni patsuzlari mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Patsuzni bosib, keyin o't qo'yiladi ekanlar. Bu ham stator ham ruchnoy orqali zavodit bo'ladi ekan. Statorlarni ko'rishingiz, statorlar ham katta statordan qo'yilgan bo'ladi ekan. Kimga xuddi shunday benzinli va salarkali motoblok kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar va bonus qilib bitta shuncha euro qo'shib beryapmiz ekanlar. Ya'ni bitta motoblok olasizlar va biz sizlarga bonus bitta shuncha euro qo'shib beramiz ekanlar. Jonlaring sog' bo'lsin. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat ekanlar. Like, podpiska va kommentariyada omad so'zini yozib qo'yishingizdan chiqmasa ekanlar va qayerdan kuzatyapsizlarni vodiy mubohami yozib qo'yishni unutmanglar. Jonlaring sog' bo'lsin. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat.